Assalomu alaykum do'stlar. Biz oldin eski guruh oldi sotdisi bilan shug'ullanardik. Hozir vaqtincha eski guruh oldi sotdisi to'xtatilgan. Biz hozir sotib olmayapmiz. Agar sizlarga eski guruhlar kerak bo'lsa, bizda eski guruhlar bor. Shu narxlarda sotib olishinglar mumkin shu yillarini. Shu yillardagi guruhlar mavjud bizda. Adminlarga yozsanglar, agar sizlarga guruh kerak bo'lsa, adminga yozsanglar, sotib olishinglar mumkin admin bilan gaplashib. Undan tashqari bizda boshqa Telegram xizmatlari ham mavjud. Telegramda Stars kerak bo'lsa, yaqin odamlarga gift tashlab bermoqchi bo'lsanglar yo boshqa bo'lsa, Stars kerak bo'lsa, Stars tashlab beramiz. To'liq tushadi. 50 ta Stars 12 ming, 100 ta Stars 22 ming, 150 Stars 31 ming so'm. Miqdoriga qarab kelishamiz. Undan ko'p oladigan bo'lsanglar, giftlar ham tashlab beraveramiz. 15 talik gift 5 ming so'm, 25 talik gift 7 ming so'm. Buni ham kelishamiz, adminga yozsanglar. Mana shu turdagi giftlarni tashlab beraveramiz. Telegram Premium xizmati ham mavjud. Akkauntga kirib, akkauntga kirmasdan narxlari shu ko'rishinglar mumkin. Admin bor. Admin bitta shu, boshqa akkaunt yo'q, fake akkauntlarga aldanib qolmanglar. Admin bitta shu. Username'idan bilib olsanglar bo'ladi. Bu yerda otziv kanallar bor. Bemalol tekshirib olsanglar bo'ladi. Otzivda to'lov, hammaga to'lov qilingan hamma cheklar shu guruhga tashlanadi. Hammasi ishonchli bo'ladi, bemalol yozishinglar mumkin. Lekin hozir vaqtincha eski guruh savdosi to'xtatilgan. Sizlarga eski guruhlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Adminlar yozsanglar, sotib olishinglar mumkin.